Garantiyasi qanday? Aka, hormang, assalomu alaykum. Daloling ustoz Shinfu. Charchamayapsiz, sog' salomat. Assalomu alaykum. Yaxshi o'zingiz? Nima harakat, xo'ja? Motormi? Gidravlika chirillab qolaman. Motor ketib qolgan gidravlikani yangi yaxshi emas dedilar. Benzin bosdik, baribir chirillayapti. O'shani hozir almashtirish harakatida bizlar. Как раз bizada O. gidravlika nasos garantiyaligi bor. Garantiyasi qanday? Halil kompaniyasining o'zlar bilan tegishli gidravlika nasos garantiyasi 2 yil oldi. Mashina 574 797 dunyoni necha marta aylanib chiqqan, bilmayman. Tanishganimdan xursandman. Toshkentga boring, xudo xohlasa. Men kutaman lekin sostav bilan sizlarni.